Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Ushbu darsda oddiy bog'lanish formasini HTML template asosida quramiz. Ishimizni loyihaga yangi komponent qo'shishdan boshlaymiz. Konsolni ochib, ng-gc va komponentni nomini yozamiz. Masalan, keling contact form degan komponent, ya'ni bog'lanish formasi. Mana komponent qo'shildi. Endi komponentimizni HTML templateini ochamiz. Bu yerda kodni olib tashab, o'zimiz kod yozamiz. Avvalo form teglarini qo'yamiz. Ya'ni formaga tegishli bo'lgan hamma elementlar shu formning ichida bo'ladi. Endi formamizga 3ta input qo'shamiz. Masalan, ism, email va xabar degan. Undan keyin tagida jo'natish tugmasi bo'ladi, ya'ni submit button. Har bir elementni labeli bo'ladi. Shuning uchun label qo'shishdan boshlaymiz. Label, masalan, birinchi label ism. Uning uchun input qo'shamiz. Type ga text, ya'ni oddiy text box va uni klassiga form control degan klassni beramiz. O'sha bootstrap ga tegishli bo'lgan css class. Keling, input ga id ham belgilaymiz. Idsi, ya'ni bu element idsi bo'ladi. Masalan, name bo'ladi. Endi inputda ushbu id qiymatini yuqoridagi label ga for degan attribut qo'shamiz va for ichiga shu name yozib qo'yamiz. Ya'ni ushbu label aynan mana shu input text box uchun mo'ljallanganligini mana shu for orqali belgilab olamiz. Buni afzalli tomoni, masalan, foydalanuvchi ism degan joyga sichqoncha bilan bossa, kursor mana shu name degan text boxga tushadi avtomatik tarzda. Endi Bootstrap talabiga binoan ushbu ikkita elementni div ichiga olishimiz kerak va u divga maxsus klass berishimiz kerak. Klass nomi form group. Keling, ushbu ikkita elementni shu div ichiga solib qo'yamiz. Format document. Mana birinchi gruppani qo'shdik, ya'ni ismga tegishli bo'lgan label va input. Endi shuni olib, divdan nusxa ko'chiramiz. Joylashtirib bunisini endi email uchun ishlatamiz. Email manzil deb yozamiz. Type ga email bo'ladi. Ya'ni inputni kiritish turi email turida. IDs ham email bo'ladi. Labelga ham email yozib qo'yamiz. Yana bitta nusxa ko'chiramiz. Bunisi xabar bo'ladi, ya'ni message. Message xabar deb yozamiz. Type olib tashlaymiz va input emas, balki bu yerga xabar jo'natish uchun text area elementidan foydalanamiz. Text area ni yopuvchi tegi ham bo'ladi. Mana 3ta element qo'shdik. Endi pastga yangi button qo'shamiz. Uni klassiga o'sha Bootstrapdagi btn hamda btn primary klasslarini beramiz. Tugmani tekstiga masalan jo'natish deb yozib qo'yamiz. Ya'ni forma to'ldirilib, ushbu tugma bosilganda, formadagi ma'lumotlar serverga jo'natiladi. Endi ushbu hamma elementlarni maxsus div ichiga olishimiz kerak. Forma chiroyliroq bo'lish uchun div class container degan div ichiga, bu ham Bootstrap CSS klassi, ya'ni format qo'yib olamiz.
Mana formamiz bitti. Fayl saqlab qo'yamiz. Keling endi ushbu komponentimizga route belgilaymiz. Buning uchun app modulini ochamiz. Va unga yangi route qo'shamiz. Keling bundan nusxa olib bittagi masalan bog'lanish degan pas bo'ladi va komponentga contact form component yozib qo'yamiz. Saqlab qo'yamiz. Endi navigation barni ochib, u yerdagi menyuga ham link qo'shib qo'yamiz. Masalan, ushbu darslar menyusidan nusxa ko'chirib, keling shundan keyin bog'lanish o'tgan bog'lanish deb yozib qo'yamiz. Faylni saqlaymiz. Endi keling ngsurf qilib loyihamizni brauzerda tekshirib ko'ramiz. Mana brauzer bog'lanish menyusi qo'shildi. Mana ko'rib turganimizdek loyihamizga chiroyli forma qo'shildi. Hozircha unda hech qanday logika yo'q. Tugmani bossak ham hech ishlamaydi. Elementlarda ham hech qanaqa validatsiya yo'q. Keyingi darsda formani ustida ishlashni davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.